Birinci bölük Visual Studio 2012 versiyadagi dasturni ishga tushirib olaman. Ishga tushirganimda, ya'ni siz o'rnatib bo'lgansiz uni, o'rnatish jarayonida sizga faqatgina konsul rejimda ishlashni amalga oshirib beradi. Konsul rejim bilan faqat ishlaydi. Shunga formani o'rnatishni ko'rib chiqamiz. Ya'ni bizda mana asosiy ish joyimiz mana shunday holatda edi. New project bosdim. Bosgan paytda mana CLR menyusi mavjud. Ya'ni Common Language Runtime. Bizda bu yerda 3 ta holatdagi versiya ham turibdi. Bizda shu paytgacha ishlaganimiz CLR ni console application holatini ishlaganmiz. Ya'ni qora ekran bilan foydalanib, natijalar bilan ishlashni amalga oshirgandik. Bu yerda endi Windows Form application ni o'rnatish jarayonini ko'rib chiqamiz. Buning uchun nima ish qilaman? Buning uchun sizlarda mavjud bo'lgan fayl bor mana Visual Studio 12 ga formani o'rnatish. Bu yerda mana bu fayllarimiz mavjud. Shuni hammasini ko'chiraman, belgilayman. Copy. Ko'chirib oldim. Ko'chirib olgandan keyin albatta bilasiz, har bir dastur o'rnatilgan paytida C disk program faylsi ichiga o'rnatiladi. Shu program faylsini topib olaman. Buni ichidagi Microsoft Visual Studio 11. Microsoft Visual Studio 11 papkasini ichidagi VC degan papkaga kiraman. VC Project degan papkaga kiraman. Va bu yerdan VC Net kirishni amalga oshirdim. Demak, men siz dastur o'rnatilishdan keyin, o'rnatilgandan keyin Program fayl 86-da Microsoft Visual Studio 11 VC, VC Projects, VC Net ni ichiga kirasiz va xotirada saqlab qo'ygan oldingi fayllaringizni shu yerga stavit qilishni amalga oshirasiz, ya'ni o'rnatasiz va mavjud fayllarni qaytadan zaminet qilishni so'raydi. Ya'ni qayta almashtirishni so'raydi va unga продолжить deysiz, C va almashtirib kerakli fayllarni mana joylab qo'ydi. Shu fayllarni joylagandan keyin endi men qaytadan biz Visual Studio'ni ishga tushiraman. Agar bu yerda hozir chiqmasa, qaytadan Visual Studio'ni mana new project mana CLR'da turibmiz. Console application borishdagi 3 ta mavjud edi menda. Windows Form application hozir bo'ldi. Shuni bosaman va OK tugmasini bosaman. Ma'lum bir jarayonlarni amalga oshirgandan keyin bizda ish joyimiz shakllanadi. Mana bizda asosiy ish joyimiz hosil bo'ldi. Endi bu yerdan o'zimizga kerakli bo'lgan ba'zi bir o'zgarishlarni amalga oshira olishimiz mumkin. Mana toolbox degan oynasi mavjud. Bosib toolbox'ni mana pin qilib qo'yishim mumkin. Mana bosaman, pin. Ya'ni mana shu joyda o'ziga joylashib qoladi mana. Bu toolbox'dan biz o'zimizga kerakli bo'lgan komponentlar bilan ishlashni amalga oshiramiz. Hammasi all form Windows forms ichida joylashgan. Bosib mana komponentlar ro'yxati mavjud. Bu mana formamizni o'ziga belgilangan holatda turibdi. Formani o'ziga belgilangan holat bo'lsa, uni xossa va xususiyatlari mavjud, properties. Buni ham bosib pin qilib qo'yishim mumkin mana. Ya'ni yuqorida komponentlar, pastda formani xususiyatlari yoki biror bir komponentdan xususiyatlari joylangan. Endi bizni o'rnatilgan dastur to'g'ri ishlayaptimi yo'qmi shuni albatta birinchi navbatda bilib olishimiz kerak. Uning uchun biz ishga tushirish jarayonini amalga oshiramiz. Local Windows debuggerni bosib dasturimiz to'g'ri ishlayaptimi yo'qmi shuni bilib olishimiz kerak. Agar bizda forma accept etilsa, demak dastur to'g'ri o'rnatilgan va to'g'ri ishlamoqda degan xulosaga kelamiz. Mana dastur ishga tushdi, bizda asosiy formamiz mana ochdi. Demak, kompilyatsiya jarayoni to'g'ri amalga oshirildi va natijani bizga aks ettirib berdi. Shundan keyin biz o'zimiz kerakli o'zgartirishlarni amalga oshirib, ish jarayonini davom ettirsak bo'ladi.